Тематический mana anaqaga o'q qilishingizga ruxsat bor ekan. 100 metrdan uradi-ku men bola u. Ana snayperli Senga ruxsat yo'q ekan. O'zi ruxsat yo'q unga. Yo'q, o'q qilish umuman ruxsat yo'q. Yo, demoqchiman, dokument qilib bera olar ekan u. Aniga o'xshab, ana Yo'q, hozir endi ochiladi. Охота ga oqsoqotaga chiqish kerak. Kumushkon borib, Kumush пока Kumushkonda qo'ydi, там, ну, представляешь, вот не Надо Россия o'xshab нахуй льготы qo'yadi. Uchta, например, блядь, ochish mumkin, там, to'rtta нахуй фонтан ochish mumkin, boshqa narsa bilan shunaqa. Всё. Akanida рыбхоз kiradi.